Bir daqiqada bitta padajni ko'rib chiqamiz. Rus tilida для predlogi uchun degan ma'noni anglatadi va ulardan keyin so'zlarning oxiri o'zgarib ketadi. Для predlogidan keyin keladigan muskoy yoki средний roddagi so'zlar rus tilida a yoki ya qo'shimchalarini olib o'zgaradi. A женский roddagi so'zlar esa y yoki i degan qo'shimchalarni olib o'zgaradi. Masalan, brat rus tilida aka degani, endi siz akam uchun demoqchi bo'lsangiz, mana для qo'yasiz oldidan va brat muskorod bo'lgani uchun a qo'shimchasini olib o'zgardi. Shunda bizda для brata bo'ldi. Mama rus tilida oyi degani, endi siz oyim uchun demoqchi bo'lsangiz, mama женский roddagi so'z bo'lgani uchun oxiri i qo'shimchasini olyapti. Для мамы oyim uchun. Bu rus tilida родительный падеж deyiladi va sizda естественный savol bor, qachon qachon in qo'yaman, mana bu qo'shimchalar qachon keladi degan. Bu padejni to'liq tushuntirgan video darsligimni Telegram kanalimga, yopiq Telegram kanalimga yuborib qo'ydim. Hoziroq ko'rish uchun video darslikni izohlarda padej deb yozib qoldiring, sizga sразу link boradi. Linkka bosib videoni to'liq ko'rsangiz bo'ladi.